Ma'arif madaniyat uçur xazinasiga xush kelibsiz. Internet torida yuqori saviyalik o'qituvchilarimiz bilan chet el tili o'rganish orzusidagilarni tarbiyalab kelmoqdamiz. Dunyoning har qaysi joylaridan maslahatga muhtoj Turkiya, Qibros, Saudiya, Yevropa universitetlarida haqsiz yoki o'qish yordam puli bilan arzon o'qish orzusidagilarning kasb va universitet tanlash, to'g'ri tizimli universitet o'qiy olishiga kafolatlik qilamiz. Maslahat va tafsilot uchun har yil 5dan boshlab aloqa adreslarimizga uchur qilgaysizlar. Xazinam tor til tarbiyalash va oliy ma'arif maslahat markazi. Ben daimi yaxshi odam bo'lish tas emasga, doim yaxshi odam bo'lish tas. Yugurash tas emas, doim yugurash tas. Birer ketim keng qusoq bo'lish tas emas, doim keng qusoq bo'lish eng tas. Amazonning qurg'uvchisi Bezosning bir so'zi bor. Hozirgi davrdagi o'qituvchilarningki deganiga qarshi bir gapni deydi. Masalan, yangidan qaysi shamol eg'izi, qaysi yangi buzish nuqtasi deb biz deydi nurg'un yo'ldoshlar. Bezos unda demaydi ekan. Keyingi yildan boshlab, keyingi 10 yildan nima moda bo'ladi emas. Bu xato deydi u. Yana 10 yil o'tgandan keyin nimalar yo'qolmaydi degan narsani topsang, mana mush qiladigan ish deydi. Shu bu har qitim o'zining paycheklariga xat yozganda Manda narsa o'zgarmaydi deydi ekan. Keyingi qitim yana yozgan chaqda Gudonlarga yana shuni eskartib qo'ydi ekan. Men manda narsa o'zgarmaydi degandim-ku, darvaqa o'zgarmadi-ku deb. Bizda bir gap bor. Onangni dadangga pardasiz ko'rsatma deydi. Demak biz burundan ko'ngil bo'lgan nuqta. Go'zallik 10dur, 9'u tondur deydi. Demak yana shu go'zallik. Yaponlarningki bir hikmatli so'zi bor ekan, bak yaxshi ko'rdim. Shuni asildim. Sog'lom kishilarning beshida shundoq bir toj borki deydi. Uni faqat og'riqqa mubtalo bo'lganlar ko'ra oladi. Usti tevib kesel bo'lishdan ilgari davolaydi. Dunyoda nurg'un kasallarni davolag'ili bo'lmasimi, ammo oldin og'ili bo'ladi deydi. Demak, go'zallik abadiylik tema, sog'lomlik mangulik tema. Rahmat enim, davomli egizdan ko'rining ishlaringiz ham yaxshi bo'lsin. Nutuq musabsida nurg'unlagan kishilarning ehtiyojini bayqab, gap qilolmayman deb 2 yoshda tili chiqib, lekin gap qilolmaydiganligini 30 yoshida his qilayotganlar nurg'un. Ana shular uchun chiroq bo'ling.